İstedodli xonanda, serqirra ijodkor, ajoyib san'atkor, o'zbek xalqini, turkman xalqini maqtanishga arziydigan san'atkori Noker Meretovdan ajoyib yangilik. Rossiya davlatida Moskva shahrida bo'lib o'tadigan 25-26 fevral kunlari Jonli Ses kafesida bo'lib o'tadigan Yakkaxon konsert dasturiga barcha musofir yurtdagi muxlislarimizni taklif qilamiz. Quyidagi telefon raqamlarimizga murojaat qiling. Biz sizni sevamiz. Konsert dasturida ko'rishguncha omon bo'ling.